Uni o'rniga operatsiya qildirsam-chi? Yo'q, operatsiya juda ham qimmat. Sotib olsam foyda berarmikin? Bermasa-chi? Haliyam o'ylanib o'tiribsanmi? Nahotki haliyam qaror qabul qilmagan bo'lsang? Shuncha inson shifo topganini ko'rib turib, a? Sen kimsan o'zi? Men seni ixlosingman. Nega mendan uzoqlashding? Eh, senga gapirish oson. Og'riqsiz hayot qanaqa ekanligini unutib ham qo'ydim. Ishon, ko'rmagandek bo'lib ketasan. Firibgarlar ham ko'payib ketdi. Soxta variantlarini sotishyapti. Originalini qayerdan topaman, qanday qilib ajrataman? O'ylanmagin. Men senga eng ishonchlisini ko'rsatib ketaman. Siz ham ikkilanib, hayotingizni eng yorqin davrlarini tizza bo'g'im kasalliklari bilan azoblanib o'tkazishni istamasangiz, qadrdonlarim, albatta Argon mahsulotini o'zingizda bir sinab ko'ring va xarid qiling. Quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va yana bir tarafini aytib o'taman. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Faqatgina shu telefon raqamlari orqali buyurtmangizni amalga oshiring.